بسم الله الرحمن الرحيم. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam oldiga bir yigit kelib, "Ya Rasululloh, menga zina qilishga ruxsat bering" dedi. Mana xato sodir bo'ldi. Kimga aytyapti bu gapni? Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Habibul Haq rahmatan lil alamin bo'lgan Allohning insoniyatga rahmati bo'lgan zotga kelib, ruxsat bering, men zino qilaveray deyapti. Yuziga bir shapaloq urib, nima deyapsan? Menga shuna deysanmi? To'ramlingdan, men kimman bilasanmi deb turib, payg'ambarimiz jerki berdimi? Ha, yonboshdagi sahobalarchi jirkishi vardi. Nima deyapsan deyishdi. Ammo payg'ambarimiz nima ish tutdi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hayotini yaxshi o'rganishimiz kerak. Zinoga ruxsat bering deb keldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni sahobalar hammasini jahli chiqdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima dedi? Bu hadis Imom Ahmaddan Abu Umama Bohiriy roziyallohu anhudan rivoyat qilingan. Fata min Qurayshin atan nabiyya sollallohu alayhi vasallam faqol ya Rasululloh idzan li fi zina. Qurayshlik bir yigit kelib payg'ambarimizga ya Rasululloh menga zino qilishga ruxsat bering. Ahmoqlik desa bo'ladimi? Bo'ladi. Kaltafahmlik desa bo'ladimi? Bo'ladi. Kimga aytyapti bu so'zini? Muhammad alayhisalom. Odamlar jirkib berishdi. Payg'ambarimiz yaqaro ketdi. Keldi. Qola. Atuhibbu li ummika? Onangga ravo ko'rasanmi zinoni dedi payg'ambarimiz. Qola la vallohi ja'alani Allohu fidaka. Ota-onam sizga fido bo'lsin, jonim fido bo'lsin sizga, ya Rasululloh, xolamayman dedi. Valan nasu yuhibbunahu li ummahatihim. Odamlar ham xuddi shunga o'xshagandek, onalariga zino ravo ko'rmaydi. So'ng aytdilar, afa tuhibbu ibnatika? Qizing uchun ravo ko'rasanmi shu zinoni? Yigit, yo'q dedi. Odamlar ham qizlarga ravo ko'rmaydi dedi. Atuhibbu li uxtika? Opa singlingga ravo ko'rasanmi zinoni dedi. Yigit yo'q, Allohga qasam dedi. Odamlar ham opa singillarga ravo ko'rmaydi bu narsani dedi. Atuhibbu li ammatika? Ammangga ravo ko'rasanmi shu zinoni? Yigit yo'q dedi. Rasululloh odamlar ham ammalariga ravo ko'rmaydi dedi. Atuhibbu li xolatika? Xolangga ravo ko'rasanmi zinoni? Yo'q dedi. Odamlar ham xolalar uchun ravo ko'rmaydi dedi. Ta'limni ko'ryapsizmi? Bitta-bittadan aytyapti. Mo'min kim edi? O'ziga yaxshi ko'rgan narsani boshqalarga ham ravo ko'rgan kishi edi. Ravo ko'rasanmi o'zingga? Yo'q, ravo ko'rmayman. Demak, boshqalar ham ravo ko'rmaydi bu narsani. Ta'limni qarang. Ta'limni qarang. Qola fawada ayadahu alayhi va qola Allohumma ighfir zamba va tahhir qalba va hassin farja. So'ngra payg'ambarimiz o'zining muborak qo'llarini shu yigitning ko'ksiga qo'yib turib duo qildi. Parvardigor, uni gunohini kechirgin. Qalbini poklagin va farjini saqlagin. Qola falam yakun ba'da zalikal fata yaltafitu ila shay'in. Mana shu duodan keyin yigit hech narsaga qaramaydigan bo'lib qoldi. Zinodan bo'lgan biror narsaga e'tibor bermaydigan bo'lib qoldi. Ana birodarlar, uslub. Ana birodarlar, ta'lim. Payg'ambarimiz oldan turib chiqib ketayotganda bu yigit uchun zinodan ko'ra yomonroq narsa yo'q edi. Tarbiya shunaqa bo'ladi. Tarbiya shunaqa bo'ladi.